Şevket. Şevket. Aleyküm selam. Kanisem Kecan, yaxşı mısın? Ha, yaxşı. Çerçeme yapsan mı? Gelin, gelin. Ayyem, adam yaxşı mı? Gelin. Ha, yaxşı. Şimdi çöteyle pişip gitti. Ha, ortalarımla futbol oynadım. Gür, bir gekireylik. Vay kela qol balam kela qol. Assalomu alaykum qizim. Va alaykum assalom kela qol qizim. Kela qol balam. O'tiraver. Voy o'zim o'rgilib ketdi. Va alaykum assalom. Yaxshi keldingmi balam? Yaxshimisiz? Rahmat. O'zim o'rgilay. Yaxshi keldingmi? Ke balam, ke, ke. Kela qol. Dadam yaxshimi? Rahmat. Voy kela qol balam. Qalaysiz? Yaxshi keldingizmi? Ichmasinchmi? Rahmat, bana şükür. O'tiring. Yaxshi, rahmat, o'tiring. Kela qol balam. Qani, iloho amin. Tani sihatli xotirjamlikni bersin. Yurtimiz tinch bo'lsin. Shu yerdan o'tganlarni Alloh rahmat qilib, qolganlarni salomat qilsin. Nimaki niyat qilgan bo'lsa, niyatlaringizga yetaylik. Sanam kuyovim bilan qo'sha qaragin. Bolalarim yaxshi go'shangalarga kelin kuyov bo'lishsin, oxirat o'zani obod qilsin. Yaxshi keldingmi balam? Yaxshi, rahmat. Uyingizlar tinchmi? Rahmat. Kuyovim yaxshimi? Navaralarim hammaligi. Oyjoni, adajoni yaxshi o'tirishibdimi? Yaxshi, yaxshi. O'z yaxshimisiz? Rahmat o'zim o'rgilay, rahmat. Qizim, ayol kulib, chehrasida tabassum qilsa, butun borliq nurga to'larkan. Agar qovog'ini yuysa, butun borliq zulmatga to'larkan qizim. Xo'sh, nima bo'ldi, gapirchi? Hech narsa bo'lgani yo'q. Opa, tinchlikmi? Nimaga hammangni qarab turibsiz, tinchlik? Tur. Ovqatingni oshxonaga suzib qo'yganman. Oldim qatiyim kelmayapti. Boshlama, gap qaytaraman, yur tez. Menga qara, uxlamagin-da. Bor, ovqatingni yegin. Yegim kelmayapti. Keyin kelarsan, ko'p gapirma, tura qol. Gapni ko'p aylantirmasdan, qani bir boshdan gapirchi qizim. Nima gap o'zi, tinchlikmi? Oyi, shu qudays. Nima qudays? Har bitta qilgan ishimdan ayb qidirib topaveradilar. Mayda ikir chikir ham qoldirmaydilar. Ming'illab, ming'illab oxir erim ko'ziga ham meni yomon ko'rsatib qo'ydilar. Nima bu gaping bilan katta xonadonga kelin bo'lib tushganingdan nolayapsanmi? Yo'q, oyijon, olganim yo'q. Aslo bunaqa emas. Faqat ha deb mojaro chiqurish jonimga tegib ketdi. Bilib bilmasdan gapni gap deb gapiravermagan qizim. Oshsiz xonadon bor, lekin janjalsiz xonadon yo'q, bolam. Dadang eshitsa xafa bo'ladilar. Hali kechki payt dadang kelsinlar, gaplashamiz. Tushundingmi, qizim? Ol choyini ichgin. Oyjon. Nima qilyapsiz, oyjon? Kela qol qizim. Rosa shu gullarni yaxshi ko'rasiz-da. Voy, nima ham qilardim, qizim. Shu gullarni yaxshi ko'rganim uchun shu gullarni yonidaman-da, qizim. Axir bu gullarni qara. Xonadonimiz fayzi-ku. Bekorga yetishmaydi-ku. Ayollarni gulga o'xshatishadi deb. Shuning uchun ham ayollar juda gullarni yaxshi ko'radi-da, qizim. To'g'ri aytasiz, oyjon. Shu gullarimizni sizga o'xshataman. Siz ham xonadonimizni fayzisiz-da. Voy, o'zim o'rgilay qizim, umring uzoq bo'lsin. Menga qara. Bir voqeani gapirib beraymi qizim?
esimga tushib qoldi hozir. Ayting ayjon. Kelin bo'lib tushgan davrlarim edi. Erta nohorda rahmatli bujoni namoz o'qiganlaridan keyin choyga chaqirib chiqardim. Bir kuni choyga chaqiraman deb shunday xonalarga boshimni suqsam, ne ko'z bilan qarabmanki, ikki ko'zlarida chiqqi yosh. Ikki qo'llarini osmonga qaratib, "Yo Allohim, meni kelinlarimga yomon ko'rsatmagin. Ularni menga yomon ko'rsatmagin, yo Rabbim" deb yig'lab duo qilyaptilar. O'z ko'zlarim bilan ko'rib, juda g'alati bo'lib ketdim. Etlarim jimillab, o'sha kuni kechgacha o'sinimni poyladim. Kechki payt o'sinim kirib keldilar. Ularga bo'lgan voqeani hammasini tushuntirib gapirsam, bilasanmi qizim, shunaqangi bopillab ketdilarki, ularni ko'rib odam qiyofasidagi shaytonni ko'rgandek bo'ldim. Ya toba, odamzod shunchalik ham bo'ladimi? Voy, odamzod shunchalik ham qaynonasini yomon ko'rarmikin? Bir-biri bilan chiqishmaydi. Qaynonam u desalar, o'sini bu derdilar. Xullas, ikkalovligi chiqishmaganda qaynonam alohida yashashga ruxsat berdilar. Lekin shaqildoq o'sinimga hech ham aql kirmadi. Bari-bir o'zi bilgandan qolmas edi. Qaynonam bilan har kuni janjal. Nimaga urushishardi, o'zim ham hayron qolardim. Lekin qaytar dunyo ekan qizim. O'sinim nima qilgan bo'lsa, o'z bolalaridan shunaqangi zulm ko'rdi. Shuning uchun masalaga aytganman-ku. Ishli bo'ling, tishli bo'lmang. Dil ozorlik juda ham yomon. Birovni dilini og'ritish bir daqiqa. Lekin birovni dilini olish bir umrli qizim. Axir qaynonang ham ona-ku. Ona o'rnida ona-ku bolam. To'g'ri etas oyijon. O'zim ham qiynalib ketdim. Ko'nglim notinch. Nimaga ko'nging notinch? Nimadan xavotirdasan qizim? Bildim. Bildim jon qizim. Bolalaringdan xavotirdasan, shundaymi? Yo'q. Asli xavotir olmagan. Otasini voyaga yetkizgan ona. Navaralarini boqolmaydi deb o'ylaysam, kerak bo'lsa sandan yaxshi boqadi. Yaxshi qararmikin oyijon? Albatta. Albatta yaxshi qaraydi. Nima? Bu gaping bilan o'g'li yaxshi, onasi yomonmi? A? Xavotir olma. Yaxshi qaraydi bolam. Oyijon, esizdami turmushga chiqmasimdan oldin doim nasihat qilar edingiz. Eringni xonadonini o'zingni uying deb bilgin. Uni ota-onasini hurmat qilgin. Eringga yoqishga harakat qilgin derdingiz, esizdami? Men xursandman qizim, esingda ekan-u. Albatta. Erga yoqish bu birgina husn bilan emas. Erga yoqish uchun oqibat kerak qizim, oqibat. Dadasi sizmi siz? Assalomu alaykum. Va alaykum. Yaxshi keldingizmi dadasi? Keling. Keling dadasi. Tinchlik, xotirjamlik bersin. Aytganingiz kelsin. A bu ishlar bilan charchaganga o'xshaysan dadasi. Yaxshi keldingizmi? Rahmat, rahmat. Assalomu alaykum. Kela qol qizim. Va alaykum assalom. Yaxshi keldingizmi? Charchamadingizmi? Rahmat. Tinchlikmi? Nima bo'ldi? Tinchlik dadasi. Sizni sog'inibdi, ko'rgani ketdi-da qizingiz. Choy iching. Q
ko'rinib turibdi sog'ingani. Voy opa. Dadam endi sizni o'ldiradilar. O'chir. O'zi qo'rqib turibman. Dadasi. Eri bilan ozgina janjallashib qopti. Va endi yoshlarning o'rtasida bo'lib turadi dedi dadajonisi. O'zlari kelishib olishar. Men aralashaymi? Yo. Ayoq. O'zim hal qilarman. O'zim gaplasharman dadasi. Yaxshi. Ovqat yeysizmi dadasi? Yo'q. Ovqatim tayyor edi. Ishtaham yo'q. Mayli, uyga kiray. Shohida? Shohida? Keling, keling, kelasiz. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz dada? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Yaxshi keldingiz. Charchamasdan. Rahmat, Allohga shukr. Yo'q, yo'q, kirmayman. Xo'sh, xo'sh. Shohida kelganmi? Ha, shu yerda, hozir bir gaplashib olsam. Shohida qizim, onasi, onasi, yuring, yuring, yuring. Onasi, onasi. Qara, mana, mana, kuyov kelibdi. Assalomu alaykum. Kuyov? O'ylab gapiryapsizmi? Ha bu bizga kuyov emas, bizni oilamizni kushandasi yo'q. Hoy. Nega olib kirib, olib kiryapsiz, ha? Og'ir bo'lgin. Og'ir bo'lib shu darajaga yetib keldim. Hoy, unda qilma. Axir bu oilasini qo'rg'oni, qizini himoyachisi. Menga qarang. Menga bunaqa oilani qo'rg'oni ham, himoyachisi ham kerak emas. Menga qara. Qachongacha men seni ketingdan yugurib yuraman? Ha? Sudga chaqirsam nega kelmaysan? Agar mard bo'lsang, hozir Shohidani chaqiraman. Qizimni taloqini berasan. Shohida! Shohida, taloqini berasan hozir qizimni. Shohida! Qo'y. Qizim, sen og'irroq bo'lgin, qo'yinglar. Ko'ring. Tushunmadim. Shohida, senga shu gap kerakmi? Ayt, kerakmi shu gap? Biz ikkalamiz umuman tushunmadik. Yashamas ekanmiz. Noshukurlik qilmagin. O'zi sizga tegib nima ko'rdim, ha? Ayting, nima ko'rdim sizdan? Baqirmagin, eringa baqirmagin qizim. Menga qara, bor jo'na, tuyog'ingni shiqirlat. Eshik ochiqligida yo'qolib chiqib ketdi. Hech qayerga ketmayman. Bolalarimni ko'rgani keldim. Hech qanaqa bolalaringni ko'rmaysan. Ustida qulflab qo'yganman. Hech qayerga chiqmaydi. Sizni nima haqqingiz bor meni bolalarimni ko'rsatmaslikka? Hozir militsiya chaqiraman. Qo'shni, nima gap? Nima gap o'zi? Nima uchun janjal qilmasanglar? Sen aralashma. Oy, qo'shni bo'ling. Dey, tumshug'ingni tiqasan men oilamga. Sen o'zingni qizingga yetib ol. Bo'lsin-a. Voy toba. Voy toba. Boshimni qotirma. Bolalarimni ko'rgani keldim men. Bollar? Ha. Bollaring endi esinga tushdimi, ha? Endi esinga keldimi? Bor militsiya chaqirmasimdan yo'qol bu yerdan, dab bo'l. Seni ko'rishga ko'zim yo'q. Bollarimni ko'rmasdan ketmayman. Ko'rmaysiz. Yo'q bollaringiz. Bo'l, og'irroq bo'l. Sen ham og'ir bo'lsang-chi axir. Mahalla ko'y nima deydi? Men xotinimni olib ketgani keldim, bollarimni ko'rgani keldim. Menga qarang. Hali ham ushlab turibsizmi? Yo, hozir ketasan. Yo, militsiya chaqirib seni berib yuboraman. Ko'zimdan yo'qol. Turqiyini ko'rmay qaytib, bor yo'qol. Melisa chaqirish shart emas, o'zim ketaman. Ey xudoga shukr, dab bo'l.
bo'lmasam uyga bora qolaman. Pochayni qanaqaligini bilmaysan-ku. O'tgan safar ham ichib kelib rosa qo'l ko'targan. Olar. Hey, garang. Adolat. Voy adasi. Garangmisan? İçkenmisiniz? Yok, içkenim yok. Ne işiydi açmış? Bir saat, altı saat, yedi saat takırlattım. Aş, düştüm, tekinden çıktım. Yürüyün. Ne ahval, yürüyün. Üge kireyin, yürüyün. Kolum kıyor. Ne sılteliysen ben? Ayağda zor oturup siz yürüyün. Adası keyin gepleşemiz, yürüyün. Kaysi gördün keli yapsız deyip sorayım mı? Şuna kadar kim bilen ediyiz deyken, tohumat kı. Hı? Adası yürüyün, bir pasta uyge kırıp daha yazalım kim yapışalım. Şun ıstı iyi. Yürüyün. Hı? Ben... Kolum koyuyor. Değil mi? Kol yazalım, bu. Yürüyün uyge kırın, bir pasta daha yazalım kim yapışalım. Yerin yok mu yaptı mı? Yok. Ha? Az o izlemezsiniz. Aldım ki kırın yürüyün. Bu... Ovazın kurtarım hemen ki. Ovazın kurtar gelmiyor. Yürüyün. Senden sonra koçaya çıkıp, senden sonra kırayım yani. Demek haliyse yani. Hiç derse haklayayım ben. Yürüyün aldım ki kırın. Oturayım mı senden alayım. Sonra? Düşünmedim. Ne mi uzun kurtar dersen mi benden? Düşünmedim mi? Ben sen uçladım, ne demek kolumu sırtlarıysan sen? Başarı Ankara'yla. Evet. Yok ol, var. Yok ol dedin. Ben şuttayım, oturuyorum. Oyimga aytganim yo'q. Sen ham jim o'tirgin. O'tirsam o'poq, tursam so'poq. Qayninam yetmaganda endi kamiga pochchina men bilan olishib yotibdi. Xo'p, endi nima qilmoqchisiz, ota? Bilmasam. Lekin uyiga qaytib bormayman. Nimalar deyapsan qizim? Voy oyi. Yo, yo, o'tir, o'tir. Nima deganing bu, bormayman. Axir boya o'zing bolalarimni sog'indim. Ha? Uyga ketgim kelyapti degan sanmiding? Bu nima qilganing? Endi kech, jon bolam. Endi kech. Uyga borasan. Unaqa qilmagan. Bo'pti, yig'lashdan foyda yo'q. Qani, ikkaling ham turib kechki ovqatga o'rnalaring. Adem kesi gepleşemize. Ho, turlarım. Yürüyün orada. Şu düzeyiz, aldızge bir mazale boyu çekil oğlum. Hoş. Bilez, hazır oylamdan atınçlik. Ha, havarım var. Yaş oylaga kredit alıp, alakıda çıkıp gitsem mi iken? Şunda belki oylam tinç bolardı. Bunu yaş oylapsız. Bir an bir yolu. Bunda, bunda yapsak. Ben hakimiyette gidebilen bu meselede gepeşik görmem. Aha. Bunu geçirsiz. Bana o hücretlerini
yig'ib turasiz. Rahmat. Keyin baqirja hal qilamiz. Rahmat. Marhamat, kiring. Assalomu alaykum, kimma? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshi, yaxshi, sizga salom, yaxshi, assalomu alaykum. Keling, mashallah. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Qani o'tiringlar. Yaxshimisiz. Assalomu alaykum. Voy. Kiyov bola, shu yergacha o'zingizni oqlab keldingizmi? Yana qizimga bo'xton qilib nimalarni yopishtirdingiz? Qizimga bo'xton qilyapti, bironta gapiga ishonmang. Men xiyonat qilganim yo'q. Nima deding? Eshitganingiz. Sina, eringizga bunaqa muomala qilmang. Iye? A bunaqangi tuhmatiga qanaqa muomala qilsin? Og'irroq bo'l, og'irroq bo'l. Bunaqa bo'xton qilib turgandan keyin qanaqangi muomala qilsin? O'zingni bos, o'zingni bos. Bosmagan o'zim aralashmang. Qindog'imga keldi, yonini ola ola, mani peshonamga chiqarib qo'ydingiz hammasini. O'zingizni bosib oling. Bosmayman, charchadim mana. Dada, oqsoqol. Ikkinchi farzandimizga homilador bo'ldi. Davolanish uchun tug'ruqxonaga yotqizdim. Ertasi kuni ko'rgani borsam palatasida yo'q. Kasalxonaning har bitta burchagini qidirib chiqdim. Keyin kim bilandir yurgandir, uchrashib yurgandir degan shubha keldi keyin. O'sha kuni oyim kelgandilar, milliy taomlarga ovqatlantirgan olib bordilar. Qonim ochdi, maylimi? Nasi ekim kelgandi? To'g'risini aytsang bo'lardi-ku. Menga qarang, og'ir oyoq xotiningiz. U bu narsa yegisi keladi. O'zi boshqaroqmi nimaligini tushunasizmi o'zi kiyob? Shu ovqatlarni uyda pishirib yesa ham bo'lardi-ku. Nega pishirar ekan? Kerak bo'lsa uyga oshpaz xizmatkor yollang. Xo'pmi? Qaysi asrdan kelgan bu yer? Oyijon. Ota-onam orzu havas bilan kelin olganlar. Tog'alarim, amakilarim hammasining uyda kelini bor, lekin birortasining uyda xizmatkor oshpaz ko'rmadim. Men ham orzu havas bilan kiyov qilgandim. Kiyov? Orzu havasimdagi kiyov chiqmadingiz. Boshimga bitgan balo bo'ldingiz. Ha? Bosmayman o'zimga, yetar. Sabr degan chegarasi bor hammasini. Endi kuyov, agar o'zaro ishonch bo'lmasa, oilaga putur ketadi. O'ylab ish qilinglar. Kimdan nimasi kam? Nimasi kam? Siz ham er bo'lib, ota-onangizga tashbal olmasdan xotiningizni ham o'ylang. Xo'pmi? Chiroyli bir kiyim olib bering. Tagiga mashina olib bering. Ha? Restoranlarga olib borib ovqatlantiring. Kimdan kam joyi bor? Uyda idish tovoq yuvmasa, kir yuvmasa, ovqat pishirmasa, dada ayting kimdan kami bor? Mashrab aka. Mahallada hurmatingiz bor. Rahmat, rahmat. Shunga siz bilan shu masalani alohida gaplashsak. Yaxshi bo'lar edi. Yo'q. Yashamaysan bu bilan, ajrashasan, tovoq otsan. Qizim o'ylab ish qil. O'ylab ish qil. Hali sanlar bilan alohida gaplashaman. Dada, hurmatli oqsoqol. Men bu yerga oilam ajratish uchun kelmadim. Yaxshi. Farzandlarimni tirik yetim bo'lishini xohlamayman. Men oilamni saqlab qolmoqchiman. Mashrab aka, siz kelguncha kuyovingiz bilan suhbatlashdim. U bilan bu masalani hal qilishning yo'lini topdik. Agar sizlar rozi bo'lsanglar, xuddi shunday yo'l tutsak. Ma'qul, ma'qul. Kuyov oilasi bilan alohida xo'jalik qilib chiqib ketishni reja qilyapti. Ma'qul. Mahalla har tomonlama bunga yordam beradi. Sizdan bitta iltimosimiz bor. Ahli ayollaringizga, qizimizga yotiqi bilan tushuntiring. Ma'qul. Har qalay siz oilani xo'jayinisiz. Ma'qul. Shunday hal qilamiz. Kelishdik. Albatta, albatta. Rahmat, oqsoqol. Yaxshi kunlar. Sog'lik. Salomat. Rahmat. Endi gap bunday bolam. Dadang bilan maslahatlashdik. Sho'r yeysanmi? Pimaza yeysanmi?
seni uyun o'sha yerda. Qani narsalaringni yig'guni, uyinga borgan qizim. Bo'la qol. Oyjon, pochcham opam yana haydab yuborsa nima bo'ladi? Haydamaydi qizim, haydamaydi. Bo'la qol, kech tushmasdan. Bo'la qol qizim. Sen ham qarashib olgin Shahnoza. Voy! Voy, bolajonlarim keldi. Voy o'zim o'rgili. Qani, qani, qani. Ey, bo'la. Voy azal qizim, azal qizim, o'zimmi qizim. Yaxshi keldingmi? Qani bu yerga kelchi. Voy, voy o'zimmi qizlarim. Voy, voy, voy. Asallarim, kim bilan keldinglar? Dadam bilan. Voy jonim bolam, jonim bolam, dadam bilan kelgan bo'lsang. Qani bo'la qol. Bo'l. Kuyovni ham kuttirib qo'ymagin. Tezda narsalaringni yig'qizib bo'la qol. Asallarim mana. Asallarim. Qani bolalaringni olgin-u, endi uyingga borgin.